Video olish ham oson emas. Devorlari MDF qilinyapti. MDF qilingan. Потолок ida oshib turgan lyustramiz. Bunday o't to'sib, oppa. Uyda egasiga qanaqa foydasi bor? Assalomu alaykum, Bek Akbar YouTube kanali obunachilari. Bugun xudo xolasa Avazbek akam bilan 300 kvadratga yaqin MDF потолок ni, ya'ni bularni obyektlarini обзор ini qilib beramiz. Nech pulga bitdi, nimalar ketdi, qanaqa bo'ldi? Xudo xolasa Avaz akam bilan to'liq обзор qilib beramiz. Avazbek aka. Va alaykum assalom. Aka, bu obyektimiz qachon boshlangan aka? Уже deyarli manimcha bitib qolibdi. Bu obyektimiz, ha, Zo'r. почти bitib qoldi, xudo xohlasa. Shu bugun tugaydi. Bugun tugab qoladi demak, Tugab qoladi. Zo'r aka, bo'lmasa bu obyektimiz 300 kvadratga yaqin. Bu obyektimizga 300 kvadratlik MDF material ishlatildi. Manimcha bir xona, ikki xona, uch xona, 3 xona devorlari bilan. Devorlar. Потолок lari. Ha. Bo'lmasa birinchi xonadan boshlayveramiz. Ha, boshlaymiz. Kiraverdik emas. Hop. Bu birinchi xonamiz. Aha. Birinchi xonamizga hali bitta kamchiliklar bor. Ha. Xudo xohlasa Zo'r. kamchiliklari qoldi. Hozir bitta свет o'chiq ekan, o'zi asli maytlari оргстекло qilingan aka. Ha, o'rtalariga chiroqlar tagi, bu gullar tagi оргстекло o'rnatib turib, yonadigan qilib Qilingan. montaj qilganmiz. Zo'r. Bu devorlar ham nima qilingan? MDF. Devorlari MDF, потолок lari MDF. Потолок larga oq qora rangidan tanlangan, devorlarga shiferning темный ranglaridan tanlangan. Скромный qilib, a? Xo'p, aka, bular hozir nimasi bor? Misol uyda egasiga qanaqa foydasi bor? Uyda egasiga afzallik taraflari, har 5 yilda remont qilinmaydi bu narsa. Xudo xohlasa uzoq yillar xizmat qilib beradi. Kir bo'lsa, chang bo'lsa, tozalab, artib, Bemalol. Nima qilishga oson, a? Oson. Ha, zo'r aka. Xo'p, bu tarafimiz o'sha televizor qo'yadigan nima bo'lgan, a? Bu tarafimizga televizor qilganmiz. Chekkalariga o'sha Bular qanaqa material aka? Ha, bular taroq materiallarimiz plastmassadan. Ha. Bular MDF, bular anaqangi фотоугольник lardan. Bular угольник lar. MDF dan. Zo'r aka, chiroyli chiqibdi ekan. Xo'p. Demak, bu manimcha mehmonxona. Bu joyimiz mehmonxona. Hozir свет ini ham bir yoqib ko'rsatamiz. Hozir свет imiz o'chib qolgan ekan. Движовой da ishlatishyapti, shuning uchun свет yonishi qiyin bo'lyapti. Mana yondi. Ha, оргстекло qilingan mana shu потолок lar ko'rishlar mumkin, yonadigan qilib. Bitta chala ishlari bor o'rtalarida. Ha, hali to'liq bitmagan. To'liq bitmagan holat. To'liq bitmagan holati bu. Xudo xohlasa to'liq bitsa bundan ham chiroyli bo'ladi. Zo'r ekan, bo'lmasa keyingi xonaga kiraveramiz. Bu xonamiz 7 ga 3,5 xona. 7 ga 3,5, ha? 7 ga 3,5 mehmonxonamiz. Zo'r. Oppa. Video olish ham oson emas. Xo'p, bu keyingi xonamiz aka. Bu keyingi xona, bu 5 ga 3,5 xonamiz. 5 ga Orqa 3,5. tarafdan mebelga Joy tashlab ketilgan, 60 santimetr joy tashalgan. Bu tarafga mebel o'rnatiladi hali. Bu tarafda ham deyarli o'sha stil, a? Ha, o'sha stil, Потолок. Devorlar ham MDF. Devorlar MDF. Ha, zo'r aka. Manimcha bu uyda hozir hammasida shunaqangi stilda ketyapti, devorlari MDF qilinyapti. MDF qilingan devorlari. Zo'r aka. Bu manimcha o'sha MDFlar mana shu qishlarda ham ancha nima bo'lsa kerak, a? Foydasi bo'lsa kerak. Qishda issiq bo'ladi, xudo xohlasa uylar ko'chaga ikki o'tin yonsangiz ham bir pasda uylar issiq, past ham uylarimiz. Xo'p. Bu uyda nechaga necha dedi aka? Xo'p. Agar mebel qo'yilsa 4,5 ga 3,5 joy qoladi. 4,5, 3,5 bo'ladi. 3,5 joy qoladi. Xo'p, zo'r. Mebeldan keyin. Bu taraflarimizga угольный qilinibdi, burchaklarga. Aha, plintuslarigacha qotirganmiz. Ha, plintuslari ham bor ekan. Zo'r. Bo'lmasa keyingi xonamizga tursak. Manimcha aytiladigan narsa qolmadi. Hamma yoq aytildi. O'sha nimalar qo'yilgan, MDF gullar. Bu xonamizga оргстекло ishlatilmagan. Оргстекло qilinmagan bu xonaga. Shunchaki o'sha gullardan bezak qilib Zo'r. ishlov berilgan. Hop, uchinchi xonamizda ish jarayoni ketyapti. Hali ish ketyapti. Hali ishlari ketyapti, ustalar ishlashyapti. Bunday o'tib. Oppa. Ha, ishlar. Bu xonamiz ham 4,5 ga 3,5 joy. 4,5 ga 3,5, a? Aha. Bu yerda nima yo'q shekilli, anaqangi mebelga joyi yo'q bu yerda. Bu taraflar ham deyarli bitib qolgan, ishlar ketyapti, paqir paqir. Ha, zo'r. Bu yerda sal boshqacharoq gul ekan o'rtada. Ha. Fasoni sal boshqacha. Xudo xohlasa, bitsa yana ham chiroyli bo'ladi ekan. Bemalol ko'rishinglar mumkin. Devorlarimiz bu yerda ham MDF. Devorlariga endi, потолок lariga ham MDF ishlatilgan. Qanaqa qalinligi, qanaqa MDFlarda ekan? Nima deysiz? MDF qalinligi qanaqa ishlatilgan? Bu MDFlar 0,55 0,55. ishlatilgan. Asosan o'zi devorga 0,8 lik размер da qilinsa yaxshi. Bizga yoqadigan цвет 0,8 da chiqmadi. размер da chiqmadi. Shunga 0,55 degan. Ha, demak, devorga qilinganda 0,8 lik, 0,80. Bo'lsa, ha, shunaqa 0,8 millimetr qalinligida bo'lsa, yana ham baquvvatroq. Baquvvatroq bo'ladi. Bo'ldi, bu xonamiz demak, ayvonga chiqsak, endi ish qizg'in ketyapti, akalar. Endi bu taraf endi manimcha bo'yalgan xolos, a? Ha, tepalar фанерка bo'yalgan, краска qilingan. Pastlariga bir 80 santimetr joyiga MDF qilingan. Bu taraf past aytyaptilar, anaqamiz. Nima deyiladi? Devorlarga обои Обшивка qilingan. Zo'r. Devorlariga обои yopishtirilgan. Devorga обои yopishtiriladi. Lyustralar ham qo'yilgan. Nima bo'lsa, MDF. Xo'sh. Bizda eng asosiy joyi endi. Endi aka, bu tarafda manimcha bu ham nima? Oldin nima bo'lgan? Ha, bu joy фанерка qilingan. O'zi uylarni ichi ham фанерка, gipsokarton bo'lgan, buzib tashlangan. Bu joyimiz endi расход ko'p ketmasligi uchun o'sha eski holat фанерка qoqilgan Qolgan. Joyga chekkalari bilan o'rtasini краска qilib, o'sha подбор qilib turib, краска qilib turib, mayda chuyda ishlovlar berilgan. Xohlasa, bu ham MDFdan kam joyi yo'q. Bu ham shunaqa. MDF gullar ishlatilgan lekin, ha? MDF gullar ishlatilgan. Eng e'tibor beradigani mana shu потолок da ochib turgan lyustramiz Bekakbar kompaniyasida ishlab chiqarilgan. Aka, endi qiziq joyini aytmadik. Bunlar aka bo'laverasiz. Bu shuncha obyektimiz, ya'ni 300 kvadratga yaqin, ha? Aha. Necha pullik MDF ketgan? Ya'ni necha kvadrat va necha pullik? Bu общий joyimizga shu краска, o'sha chiroq, lyustra pustra hammasi ichida bo'lib turib, materiali рейка pekalari bilan bo'lib turib, 25 millionlik 25 millionlik расход ketgan. Material ketgan. Uchta xona devorlari, keyin ayvon цоколь qismi, keyin bu darvozaxona, ayvon краска lari hammasi bo'libdi. Endi краска hamma yo'q ichida bo'lib 25 milliondan oshiq bo'lishi ham mumkin. Endi man Oshiq kam, o'rtacha. Ha, Shunaqa. hisoblaganim shunaqa bo'lyapti. Zo'r. Xo'p, endi buni misol uchun shunaqangi MDF потолок qilmoqchi bo'lsa, shu 300 kvadratga yaqin joy bo'lsa, usta haqqisi necha pulga to'xtaydi o'rtacha? Usta haqi hozir bu joyimizga потолок iga 55 mingdan qilib beryapmiz, devorlarga 45 ming so'mdan. Devorga 45 mingdan. 45 ming so'mdan qilib beryapmiz. Mahalla bo'lganligi uchun, o'zimizda aka xonni uyi bo'lganligi uchun sal arzonroq qilib beryapmiz. Lekin bunaqa narx emas. Ma'lumot uchun, manzilimiz qayerda? Manzil Farg'ona viloyat, Yozyovon tumani. Yozyovon tumanidamiz hozirda. Qoratepa shaharchasi. Zo'r aka. O'sha devorlarga 45 mingdan kvadrati, потолок larga 55 mingdan. 55 ming so'mdan. Ketgan materialga. Ko'pchilik so'rayapti bizdan, ishlatilgan materialga. Ha, ishlatilgan material. Joy размер iga emas, ishlatilgan materialga. Shunaqa. Shunisini ham e'tiborga olib qo'yish kerak. Xo'p aka, misol uchun shunaqangi потолок lar ko'rishdi. Nima devorlarni обшивка sini ko'rishdi. Misol uchun sizga qildirmoqchi bo'lishsa, qaysi doirada xizmat ko'rsatamiz? O'zbekiston bo'yichami yoki Farg'ona bo'yichami? Asosan vodiy bo'ylab. Vodiy bo'ylab. Bo'lmasa nomer qoldirib ketamiz. Nomer 99lik 820 42 31. 99lik 820 820 42 31. 42 31. 31. Bemalol murojaat qilaverasizlar. Endi Bekakbar kompaniyasida shunaqangi MDF потолок qilmoqchi bo'lsalaring, shu. Mani размер im, misol uchun, darvozaxonam размер i 10 ga 7, 10 ga 5 yoki uyim размер i 5 ga 7 desalaring, misol uchun, shunaqangi потолок qilish kerak desalaring, bemalol biz dizaynni chiqarib, ketadigan materialda рейка sigacha Bekakbar kompaniyasi yetkazib beradi. Shuni usta olib borib, shuni qatirib qo'ysa bo'ldi. Shunaqangi taklifni Bekakbar kompaniyasi beradi. Bemalol murojaat qilaverasizlar. Batafsil ma'lumot uchun quyidagi raqamlarga yoki kommentariyada nomerlarni qoldirib ketamiz, yozsalang javob ham beraveramiz. Bu videoni shunaqangi потолок qilmoqchi bo'lgan musofirda yurgan tanishlar bo'lsa, bemalol tashlab qo'yaverasizlar. Obuna bo'lib, layk bosib, izohlarda fikrlarni qoldiringlar. Kuzatishda davom etinglar.